Can güller saçayım payinge ana can güller hayran çırayinge ana can bağrınge bas mihringe qonay ana can seni quvontirib quvonay Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Superga tashrif buyurganmiz, Narpa yo'liga. Bu yerda kimyo onamizni 68 tabarruk yoshlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Alim bobomni 1 fevralda o'tgan tug'ilgan kunlari 70 yoshlar bilan tabriklaymiz. Barcha sovg'alar Rossiyadan qizlari Xurshid opam, shu yerdan Zarif opam, o'g'illari Qahramon akam, nabiralari, kelinlar, kuyovlar nomidan birgalikda xursand qilamiz. Kirsak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, hurmatli xodimlar, barchangizga xayrli kech. Barchangiz mana shunday foydali xonadonda bo'lib turganimizdan diydor ko'rishganimiz bilan rivoyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta, men hurmat va ehtirom bilan. Bugungi kechamizning haqiqiy sababchilari bo'lgan kimyo onamizni qo'yibsa, Ali bobomni davrida ketmadi, bitta gujor sertifikatini oldi. Masmot keling. Assalomu alaykum. Kimyoni tavallidagi bilan bo'lay bo'lsa. Tug'ilgan kunlar 68 yoshlar sizga bo'lay bo'lsa. Kiring, Ali bobo sizlar yoniga kelib oling. Kimyoni 68 yoshlar sizga bo'lay bo'lsa. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun tug'ilgan kunlaringiz, tavallud ayyomlaringiz, bayramlaringiz ekan bugun. Sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlar tayyorlab qo'yilarki, bugun xonadonimizda katta shodiyona. Bizlarni oilamiz farishtasi sarishtasi bo'lgan, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimiz, onajonimiz 68 yoshlarda qarshi oldilar. 1 fevral sanasida otajonimiz 70 yoshlarda qarshi olgan edilar. Ham otajonimizga, ham onajonimizga arzimagan sovg'alarimiz bor. Shularni topshirib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Birinchi galda albatta mehribon qizingiz Rossiya diyorlaridan Xurshid opam nomlaridan. Qolaversa shu yerdan Zarif opamdan. O'g'lingiz Qahramon akam nomlaridan. Barcha kuyovlar, kelinlar, nabiralar nomlaridan. Birinchi galda albatta chiroyli ayolga chiroyli guldastalar yarashadi. Guldurov stansiyalar bilan birgalikda. Yelkan tuzlar menga kabam aylantirib onam xojim qilaman otam xojim qilaman dunyodagi ishim shu bolalik xohishim shu eng shirin tashvishim shu onam xojim qilaman otam xojim qilaman jannat onam foyida otamning duoida menga eng Albatta, hali hammasi emas. Sizlar uchun bir-biridan mehribon farzandlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, bugun ota-onalarning huzuriga tashrif buyursangiz, siz uchun yedir yugurgan, biz uchun faqatgina mehnatda bo'lgan, biz uchun yoshlik, navqiron umrni baxsh etgan, biz uchun ne-ne orzulardan voz kechgan ota-onamizga bosh oyoq sarpolar tayyorlab qo'yganmiz degandir. Aynan siz uchun farzandlar nomidan bosh oyoq sarpolar marhamat guldirov stansiyalar bilan birgalikda. Rahmat. Rahmat yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramdan quvonchli damlar, shodiyonalar bo'lay bo'lsin. Har kuni shunaqa bayram, xursandchilik bo'lay bo'lsin. Albatta, hali hammasi emas. Ali bobo siz uchun qo'lingizdan xushnudlar, sevgan mehmonlar, qo'qonlar, albatta o'g'lingiz nomidan ajoyib bo'lgan telefonlar bo'lgan, albatta farzandlar nomidan tabriklay olasiz. Bugun stansiyalar bilan birgalikda. Qahramon akamdan albatta o'g'lingiz. Albatta, hali muhimmasi emas. Ali bobo, kimyona kechaman, Xurshid opamlar bilan gaplashganda
خوشبخت ارتباط خانه سوز از دست افتادن از تابوت لکه انسان ارتباط که برای چی داد افتادن در یک لکه تشکیل بیفتنگیز چه جوده سامون گمده ایت بیفتنگیز اوزم آلوزده دمان افتادن چه جوده سامون گمده جانبدن ارتب یخش باشم البته ایت بیفتنگیز خوخلدن که افتادن ازاق اومد گرسنلر حیات در درد کرمسنلر یه تشونچه درد قیمانو گرگنلره بزنده وایگی ایل بزنده بزنده کتا قلمزده نه نه آرزولتن باز کچمدلر نه نه بار یخلده تکترم بزگه فقط گرم بزن چون فرزنلرم اونسن اونسن اونقیسندر فقط بزن چون اشترده افتانان بردر که اوزن مخصوص سوانم بارده خلقم در یکی من یک افتانان به سوانم بارد شون که از بایدن اطلاع کنگی اخوی از بایدن دید ماست نیدن اما تا که یا من اطلاع کنگی در اگر سی که سی رو دارن می خواهد در از وقت که زمان دردن خوش دارم با همزه فوقا هم تا خانم آقای دیگر من این از بارده خلی در از که ایک حتی در از خانگی بردن از کیشم خدمت تو سفرت یوری انتظار کردم دنیا ده این شهر اصلا شهر ما افتادی سفر برای افتادن خیلی جنت مشغول هستی آن می آتش جوان می نیام بر جوان میارم یه یه فلک که نوشم یه تلا بار بار غمی مس اتام بود اتام بود خال گلر خال اشم آمدم هیچ کیم در کم ایماس الله تن زودای من این تکیش پناهیده اصلا دیم آنم نه کشم یا آنم سز میری هیچ ایجابت قیلی در دوام ندیم اشتا جوبا به سطح نده و اچه فرزه مردم بردن قبول کنه بالا سلمت در قول از اشمسه گلدو از خط سگرد بردن بگرگ در یه لطا گوید جوبا به بیرم در اجاب شامیان در بالای گل سلمت در تبول گنگ کنده کیمیانه علم را تبول گنگ کنه جوبا به تافت در اشتاک شم در اوچه مسک یخش تلنگ در ازمون یه در تو مسک نمازم کم نگو خوال اشتا با بیسیز اچون اجاب را تافت در نسخم با البته ماسو دو گرشم در یکم پیرمان این در برگرید یخش تلنگ در ازمون یه در تلسیز خدا خواهنزی که گوزی یه دو گنگ کنیز گرچه اویلگن بچه یخش تلنگ یه چی بیدست دیگه هم بیتر خوب اخوان خواهیم میر خوالد لبت یک در خوالد خوالد نماز رحمت رحمت یه نبر باید جوی پروگرام بایدم در بیتر گلدن نالش بریم یه نبر باید جوی پروگرام بایدم در شادیانه در خماشتی دم در مبارک بسن البته سنز چون یه نبر اجایب سوغانت بار کیمیانه علم بابا اول اسکتن خوش بابا که چما گرد برسن اتامن گره بر سلطر استرین هم کنگن در شونه اتامن در اتامن گرد هم شد خوستن گرس اوزن اول اسکتن اتامن از در کم شده روزه در اتانم یک خلیم هم گونه تن یک خلیم هم یک بزن پوزنگیز شو سوانم ها اتانم یک بزن پوزنگیز بگندن البته می خوالن این گونه را از خلص اگر سر اساسی در خودش را پردن مخصوص و بلن هم بقید تو بلسن گونه را از خلص اگر سر بگرین در فقط این از سیدن کیفیتیزی کنترش چون خوش دامان باز حرکت خلیلکی آنه جانبه تغولگه
kelgan kunlarda onajonimni kayfiyatlarini ko'tarmoqchiman, xursand qilmoqchiman deb mana shunaqa joy bo'lgan surprizlarni tayyorlab qo'ydim. Keling, onajon kimyoni mahrumat va ehtirom bilan mikrofonni sizga beraman. Ichki hissiyotlar bilan biz bilan bo'lishsangiz ikkovimiz. Vay, dünya turunun çatırınız. Manşehirdeki hamme karındaşlarım, hammelerimi sorgunuyor. Bola çakalarım benim, oylalarım benim. Kahraman Can, hangi şeyin bağımda bugün, sağ bugün. Zerka Can, yöre yöre çivarlarım, bukalarım, filmlerim, hammelerimi sorgunuyor. Bir oğuz kadra koyamda nüfur yetkendiğim bizim dünya koydum. Dünyamız tinç olsun, Osmanımız müsas olsun. Hammeyim, manşehir boğullarını, kamallarını kurulmuş, yaşlıklarını kurulmuş. Hangisini açtın? Benim bahar olamam. Rahmat, yıldırın asla sevgilerinizle bakın. Merhaba darım, o sıra bir köz yaşta verişte ve ifadeler için köz. Merhaba, hoş geldin. Köz yaşta verişte. Siz de teyze zaman Rahmat. Rahmat, bu da sizga bo'lsa-da, rahmat. Rahmat, yaxshiliklar istasangiz o'zingizga qamroq bo'lgansa, albatta endi shunday chiroyli bayramlardan birini davom ettiradik. Yaxshi qo'shiq qo'yib, o'yinga qo'yaylik, zero bayram bayram deb bo'lsa-da, marhamat yuragi o'tib borlarni barchani davra markaziga taklif etamiz. Birgalikda. Rahmat, barchaga rahmat, sizlar ham bizga rahmat. Kimyonlar
Yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar Alim bobomning 70 yoshlari muborak bo'lsin, xatoyim sog'i salomat bo'lib yuring. Albatta, endi shunday chiroyli bayramxonadanlarni chiroyli fotosessiyaga davom ettiradigan marhamat hammamiz yaqinroq turib olamiz. Galdagi navbatda chiroyli fotosessiyaga beramiz. Eslaring uchun sizlarga tushib olamiz. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya. Barchangizga mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga. Orasın topken, menge taş atken, gel canını atken, dert çeksem oltrap yanımda yatken, bu menin anam, bu menin anam. Har bir istagimin çaresin topken, menge taş atken, gel canını atken, dert çeksem yanımda oltrap yatken. Bu menin onam. Kuştum sen.